Ma'rifa chiroqlari. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum aziz va muhtaram muxlislar, muxlisalar. Barchangizga yana bir bor suhbatimizni tinglashga ixtiyor etganingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ilmu ma'rifat egallash yo'lidagi xolis va ezgu niyatlaringiz hamisha yo'ldoshingiz bo'lsin. Ayollar mavzusi yer hayotidagi ilk ayol, momo havo yaratilgan ilk daqiqalardan eng muhim va mas'ul vazifalardan biri bo'ldi. Odam avlodlariga indirilgan muqaddas ilohiy kitob Qur'oni Karim esa baxtli va saodatli umrning tayyor qo'llanmasi bo'lib, uni o'qigan va o'rganganlar, eshitgan va amal qilganlar Haq taoloning rizoligini istagan talabgorlardir. Shu yo'ldagi katta niyat va kichik xizmat ila huzuringizga chiqqanimiz uchun alhamdulillah. Mavzu bo'yicha biz bilan hamkorlik qilayotgan va o'z vaqtini ayamagan qadrli islom olimasi Odinaxon Muhammad Sodiq bilan tayyorlagan bugungi suhbatimizni hukmingizga havola qilamiz. Odinaxon, sizni yana bir bor xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Qur'oni Karimda ayollar mavzusida kelgan oyatlar, qissalar bayonini bosqichma-bosqich tinglovchilarimizga yetkazib kelayotganingiz uchun sizga katta rahmat. Shu bilan birgalikda insoniyatning haqiqiy tarixi va payg'ambarlar hayotini ham o'rganib bormoqdamiz. Har bir suhbat o'z salmog'i bilan ibrat darslariga ham aylanib bormoqda. Bugun ham bizlarga yetkazmoqchi bo'lganlaringizni tinglashga tayyormiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Bandalariga Qur'onni nozil qilmish Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar aytamiz. O'z o'rnida Qur'oni Karim oyatlarini ummatlariga sharaf bilan yetkazib bergan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga salot va durudlarimizni aytamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtarama opa-singillar, bir necha galdan beri sizlar bilan Yusuf alayhissalom borasidagi qissalar haqida suhbatlashib kelayotgan edik. Shu o'rinda Yusuf alayhissalomning ifatlari va sabrlarini ham aytish kerak. Ulamolar ta'kidlab aytishadiki, Yusuf alayhissalom aynan azizni ayolining fitnasiga uchragan paytda yosh edilar. Ya'niki, insonni qoni qaynagan payti bo'ladi. Bu paytda hissiyotlari jumbushga kelgan, ayol zotiga qiziqqan payti bo'ladi. Shuningdek, uylanmagan yigit bo'lganlar ayollarga qiziqishlari tabiiy bo'lishi bor holat. Ahllardan uzoq, g'arib holatda bo'lganlar. Qul holatda bo'lganlar. Ularni har turgan holatlari ayol kishiga ehtiyojini ziyoda qiladigan, o'ziga tasalli, ovunchoq izlaydigan holatlar. Lekin shunday bo'lsalarda, o'zlari bir qul maqomida, mehrga tashna, ahlidan uzoq, tashlandiq holatda, ham yosh holatda, ham go'zal holatda, o'ngilaridan boy, go'zal, ziynatlarga ko'milgan, har imkoniyatida bor ayol chaqirib turgan paytda o'zlarini tiya olganlar. Endi mana shuni o'zimizga misol qilib, qiyos qilib, o'rnak qilib olaylikda, hozirda ana shu fohish ishlarga borib qolayotgan, gunoh qilib qolayotganlarni bahonasini o'ziga topib olgan yo'llarini ko'raylik. Anchadan beri ahlsiz edim, uyimdagilar uzoq edi, musofir edim, mehnat muhojiri edim, uzoqqa borib qolgandim, zerikdim, chidolmadim, u bu degan gaplarni aytishadi. Ana shuni aytayotgan paytda albatta Yusuf alayhissalomni esga olish kerak. Shoyat Alloh taolo o'z zotini esga olib, umrlarini, ya'niki hayotlarini yaxshi bilgan kishilarga sabr va iffatga yo'l ochib bersa. Ezgu amal mukofotsiz, gunoh amal esa jazosiz qolmasligi mana shu tinglab borayotganimiz Qur'oniy qissalarda mukammal yoritib berilgani albatta odamzod uchun juda katta ogohlik da'vati hamdir. Afsuski, hali hamon ushbu qissalarni xuddi
ertak va yoki afsonadek, ya'ni o'ziga bir ibrat uchun emas, shunchaki tinglab o'tkazib yuboradiganlar ham bor. O'tgan voqealardan, tarix saboqlaridan xulosa chiqarmaslik esa jamiyatda, oilada muammolarning keti uzilmasligiga sabab bo'laveradi. Shunday muammolar bilan sizga ham murojaat qiluvchilar juda ko'pligi haqida eshitganmiz, Odinaxon. Bu haqda nima deysiz? Hozirda mana bo'lgan xatolarni, maktublarini olamiz, shikoyatlarini eshitamiz. Ozginagina narsaga ham sabr qilmasdan, mana shu iffatlarini barbod qilib qo'yayotgan, gunohlarga, kechirilmas gunohlarga, katta gunohlarga, oilaga ta'sir bo'ladigan, hayotga, taqvoga ta'sir bo'layotgan xatolarga yo'l qo'yayotgan erkagu ayollarimiz ko'p. Shuning uchun albatta biz bu qissani yaxshilab o'qib, undan o'zimiz uchun xulosa chiqarib, dars va saboqlarni olishimiz kerak ekan. Bu oyat karimalardan yana xulosa qilib, mana shu havoiy nafsga ergashmaslikni ham olish kerak. Yusuf alayhissalom o'zlarini saqlaganlari o'zlarida o'sha istak, xohish tak tugidan yo'q bo'lgani emas. Payg'ambar zot mukammal insonlikka ega zot bo'ladi. U zotlarda ham istak, xohish, boshqa jins vakillasiga bo'lgan rag'bat hammasi o'rnida. Lekin hammasidan ustun Allohdan qo'rqish turgani uchun bu narsalarni muhofaza qilib olishadi. Inson toki hayot ekan, uning ehtiyojlari ham ortib boraveradi. Kamaymaydi, ortsa ortadi. Ammo o'z istak va xohishlarini saralab deymizmi, qanoat va sabr bilan intilish balki turli gunohlarga duch kelishning ham oldini olar. Qolaversa, dinimizda insonning katta dushmani avvalo o'zining nafs ekanligi aytiladi. Nafs bilan kelishuv ham inson uchun juda katta ilm bo'lsa kerak. Ya'ni nafsning jilovini ilm orqali qo'lda ushlab turish mumkin. Shu o'rinda nafsning xiylalari haqida ham ogohlantirish uchun o'z fikrlaringizni gapirib o'tsangiz. Insonda har narsalarga istak xohish bo'ladi. Yaxshi yeyishga, yaxshi yashashga, badaniga rohat bo'ladigan zinat, farog'on hayot, ayniqsa bularning ichida erkak kishi uchun eng lazzatligi ayol kishidir. Alloh taolo surai Karimada marhamat qilib, zuyina linnasi deganda insonlarga zinatli qilindi deganda nisa ayollarni aytgan. Ya'niki eng zinatli narsa erkak uchun hayotda ayoldir. Ana shu zinatlangan bo'lsa ham, mahbub bo'lib ko'rsatilgan bo'lsa ham, mahbub qilib rag'bati kuchli bo'ladigan bo'lsa ham, lekin o'z o'rnida inson zoti ana shu havoiy nafsini jilovlab olishga o'zida malaka hosil qilish kerak. Bu uchun inson doimo mujohada qilib, Allohni his qilishi, o'zini muroqaba qilishi, kuzatib turganini hech lahza unutmasligi lozim. Mashoyixlar tavsiya beradilarki, ikkita ishda ixtiyorli bo'lib qolsa ham, qaysi biriga nafsi ko'proq chopib turgan bo'lsa, o'shani tark qilish kerak. Ya'niki, nafsi xohlayotgan narsa unga foydasi kamroq bo'ladi, balki nafsi xohlamayotgan narsa u uchun aslida foydaliroq bo'ladi. Shuning uchun ko'proq istagan narsani tark qilib, istamagan narsasini oladigan bo'lsa, bu nafsi uchun tarbiyot va riyozat bo'ladi inshaalloh. Ulamolar nafsga qarshi kurash eng ashaddiy dushmanga qarshi kurashdan ham qiyinroqligi haqida gapirishgan. Nafsini jilovlagan inson turli yomonliklarga qo'l urishi va o'z fitratidagi o'sha insonga xos odamga ato etilgan aziz va mukarramlikni boy berishi mana o'tmuş saboqlardan ham ayon. Dinimizda nafsning bir necha turlari haqida ma'lumotlar berilgani haqida xabarimiz bor. Tinglovchilarimizga nafsning turlari haqida ham batafsil ma'lumot berib o'tsangiz. Shuningdek, bu o'rgangan oyat karimalarimizda nafsni turlaridan biri aytib o'tilgan, u ham bo'lsa ammaro. Nafsi ammaro haqida aytiladi. Buni aytuvchi shaxs sifatida Azizni ayoli deb bildik. Albatta, nafs yomonlikka ko'p amr qiluvchi, buyruq beruvchi deb aytib o'tdik. Mana shundan nafsu ammora, ya'ni yomonlikka buyuruvchi nafs deb aytiladi. Undan yuqori martabada an-nafsul lawwama turadi. Buni ham zikri Qur'oni Karimda kelgan. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Malomatchi nafs bilan qasam deyilgan. Malomatchi nafs esa o'sha nafsini malomat qiladi. Sen yaxshi ish qilmading, yomon ish qilding, nimaga savob ishni ko'paytirmading, nimaga gunoh ishni qilib qo'yding, nimaga behuda o'tkazding hayotingni yoki sen istab turgan narsa
qarab qolding degan malomatni qilib turadi. Bundan yuqori deb ko'rsatilgani, ya'ni Qur'onda kelgan, zikr qilingan darajalarini aytib o'tyapmiz. Mutuma inna, ya'ni xotirjam nafsdir. Bu haqida ya ayyuhan nafsul mutuma inna deb marhamat qilingan Qur'oni Karimda, ya'niki xotirjam nafs. Mana nafs tarbiyot topib borar ekan, bir tabaqadan boshqasiga o'tishi mumkin ekan. Avval nafsi yomonlikni buyurib turuvchi bo'ladi. Unga quloq solmasdan tarbiyot qilsa, lavomaga o'tadi, uni malomat qilib turadi, ya'ni doimo yaxshi ishlarga undab turadi. Ana shu bosqichlardan ham o'tib olgandan keyin xotirjam bo'lib qolganida, ya'niki yomonliklarga ko'p ham qaramay qo'ygan paytda uni nafsi mutmainnaga aylanadi. Yusuf alayhissalom qissasini o'rganish asnosida qanchadan qancha ibrat va xulosalarni tingladik. Har bir insonning baxti, kamoli, ya'ni nafsi istaganlarini rad etishi va pok holda hayot kechirishga jiddiy jahd qilishda ekani aynan ushbu Qur'oniy qissada juda mukammal tarzda bayon etilgan ekan. Qissaning har bir satri Yusuf alayhissalom hayoti bilan bog'liq har bir voqea bugungi kun odam uchun ham ibrat va xulosalarga juda boy ekanligini ko'rdik. Demak, bundan xulosa chiqarishimiz mumkinki, Qur'onda tilga olingan har bir holat, Qur'oniy qissalar aslo eskirmaydi va har bir davr uchun o'z dolzarbligini yana ham oshirib boraveradi. Azizalarimiz, mana shu xulosalarni qilib o'tmoqchi edik. O'zi aslida xulosa qilamiz deydigan bo'lsak, ibrat olamiz, saboq olamiz deydigan bo'lsak, juda ko'p narsani aytish mumkin, lekin biz shu qadaricha kifoyalanamiz. Alloh subhanahu va taolodan bu o'rganilgan, qilingan suhbatlarni bizga manfaatli bo'lishini, shu bilan birga biz mu'min musulmonlar hammamiz erkak bo'laylik, ayol bo'laylik, qaysi yoshda bo'lishimizdan qat'i nazar, hamisha iffat bilan, sabr bilan ibrat va saboq olishga harakat qilamiz. Ayniqsa hozir fitna ko'paygan, iffat pasaygan zamonda Yusuf alayhissalomni vasflari bilan vasflanishga harakat qilamiz. U zotdan go'zal o'rnak olamiz va erkak bo'laylik, ayol bo'laylik, bu surada kelgan mazammat qilingan sifatlarni tark qilib, nafsimizni tarbiyot qilib, yaxshi xislatlar bilan vasflanishga inshaalloh Alloh taolodan madad so'ragan holatda harakat qilib boraveramiz. Alloh subhanahu va taolo barcha bizga pok hayotda yashash baxtini muyassar aylasin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar. Odinaxon, mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur. Navbatdagi eshitirishlarimizda ham muhim mavzular va turli muammolarning yechimi bo'yicha dinimiz bergan ta'limotni tinglovchilarimizga imkon darajasida yetkazib boramiz degan umiddamiz. Ilmingizga barokatlar tilaymiz va ilmu ma'rifat yo'lidagi xizmatlaringizga Alloh taoloning o'zi madadkor bo'lsin. Qadrli muxlislar, siz ma'rifat chiroqlari eshitirishida Odinaxon Muhammad Sodiq bilan Qur'oni Karimda ayollar mavzusida kelgan oyat va hukmlar turkumidan Yusuf alayhissalom qissasidagi ibratlar mavzusidagi suhbatimizni tingladingiz. Bizni tinglab boring va o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob toping. Navbatdagi didor qadar siz bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun tashakkur.